Assalomu alaykum aziz kanalim kuzatuvchilari. Bugun sizga yana ozishning eng oson yo'lini ko'rsatmoqchiman. Videoni oxirigacha diqqat bilan kuzatib boring. Qani boshladik. Bu uchun bizga naturalni yogurt kerak. Qanaqa naturalni yogurt bo'lsa ham bo'ladi. Og'zini ochamiz. Ko'rayotganingizdek, shakarsiz tabiiy yogurt bo'lish kerak. Buni endi bironta idishga solamiz. Mana idishimizga savoldik. Ustiga ozgina yarim choy qoshiqcha imbir kukunidan qo'shamiz. Yarim choy qoshiqcha yetarli. Endi yaxshilab aralashtiramiz. Aralashmamız tayyor. Bunu har kuni kechga yotishdan oldin tayyorlab yeymiz. Azizlarim, juda ham zo'r yog' yoqadi. Oshqozon yaxshi ishlashiga yordam beradi, ozdiradi. Buni hozir o'zim uchun tayyorladim, sizga ham ko'rsatishga qaror qildim. Siz azizlarim ham bu usuldan foydalanib ozishingiz mumkin, qorinni yo'qotishingiz mumkin. Mana shunday qilib, har kuni naturalni yogurtga imbir qo'shib, iste'mol qilib ozishingiz mumkin. Hamda qabziyatga ham juda ham foydali. Agar sizda qabziyat muammosi qiynayotgan bo'lsa, siz ham albatta bu usuldan foydalanib ko'ring. O'zingiz natijasini ko'rasiz. Bir haftaning ichida juda ham yaxshi o'zgarish bo'ladi. Tavsiya qilaman. Agar videom yoqgan bo'lsa, izohlaringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Kanalimda birinchi marta bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Hamisha foydali videoroliklarni ko'rib borasiz. Bugunga mana shular, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.